Barchaga assalomu alaykum. Hammamiz sezganimizdek, bugungi kun kinosini kompyuter effektlarisiz, ya'ni virtual voqelik va virtual olamsiz tasavvur etish qiyin. Biz bugun sizlarga Labirintdan qochish filmida ishlatilgan virtual effektlarni e'tiboringizga havola etamiz. Shu bilan birga kompyuter effektlarisiz va real videoni birgalikda tomosha qilamiz. Demak, siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Kino nomidan ayon bo'lganidek, bu film labirintda yugurib yurgan ba'zi odamlar haqida va bu labirint 100 metr harakatlanadigan beton devorlarga ega. Siz albatta effektlarga muhtoj bo'lasiz. Atrof muhitni yaratish tajribasiga tasannolar bo'lsin. Uslubiy studiyalar aniq usullar bo'yicha 170 kishidan iborat bo'lgan guruh bo'lib, 10 oy davomida 530 ta kadr yaratish uchun ishladilar. Shundan 380 tasi atrof muhitga, 150 tasi esa harakatli kadrlarga to'g'ri keldi. Labirint maydon atrofida qurilgan bo'lib, u labirint markazida o'ziga xos xavfsiz maydon hisoblanadi. Ular 16 metrdan 40 futgacha bo'lgan fasad qurdilar va soyadagi aksariyat dialog kadrlar ushbu sahna oldida suratga olingan. Thomas labirintga kiradigan joyga 360 darajali kadri bor. U labirint devorini atrofini aks ettiradi. Bu kadrlar modulli tarzda suratga olingan va maxluqlar va pechaklar soddalashtirilgan. Chunki render dvigatellari juda ko'p geometriyaga dosh bera olmaydi. Vaqtni eng ko'p talab qilgan qism devorlardagi pechaklar va har doim tabiiy ko'rinishda bo'lishi kerak edi. Bir xil ikkita barg yo'q. Jamoa aslida o'zi shaxsiy dasturlarni yozgan, ya'ni yaratgan. Shuning uchun ular pechak asosining qalinligini yoki qancha shoxga bo'linishini farq qilishi mumkin. Ular hattoki barglarni quyosh nurlari tomon burib, ularga qiziqarli yorug' effektlarni va tasodifiyroq va batafsilroq narsalarni berishga erishdilar. Eng katta foyda devorlarni qoplagan fil suyaklari o'zgartira olish edi. Chunki ular har bir devorni bir xil CG modeli bo'lishiga qaramay har xil ko'rinishga keltira oladilar. Oxirgi harakatlanuvchi labirintning deyarli barchasi atigi 2 kun ichida suratga olingan. Ular yaroqsiz avtoturargoh va 40 fut balandlikdagi 180 fut ko'p ekrandan foydalandilar. Va ko'k ekranni ushlab turish uchun transport konteynerlardan foydalanganlar. Yillar davomida hech kim u yerga bormagandek hissiyot uyg'otish uchun yerga o't va qoldiqlar qo'shishdi. Labirint qo'riqchilari, ya'ni griverlarni yaratish uchun sivliklarda ishlaydigan skeytning g'olibi bo'lgan James Jacobsdan foydalanishdi. Ya'ni undan yordam so'rashdi. Grivenlar, labirintning qo'riqchilari. Ular organik tanasi va 6 ta ulkan mexanik oyoqlari bo'lgan shilimchiq jonzotlardir. Ularning ba'zilari organik tanasining orqa qismidan chiqqan ulkan chayon dunlariga ega. Har doimgidek jamoa ilhom uchun albatta tabiatga nazar soldilar, ya'ni tabiatni o'rganib chiqdilar. Ular qirq oyoqlar va suvaraklarni ko'rib chiqishdi, ammo ko'proq mexanik mavjudotlarni xohlashdi menimcha. Shu sababdan ular asosan mexanik, ya'ni robotlarga o'xshagan maxluqlarni yaratishga erishdilar. Organik yuraklarga ega bo'lish, gidravlik oyoqlarga va o'pkaga suyuqlik quyish, pnevmatik aktuatorlarni haydash, jamoaning intilishidan maqsad barchasi griverlarning haddan tashqari kuchliroq, haqiqiy va vahshiy halokatli bo'lib tuyulishi uchun edi. Shuning uchun shunday qilib film tomoshabinlari, albatta yaxshi qahramonlar bizning qahramonlarimiz, film oxirida baribir g'olib bo'lishlarini bilsalar ham, ular filmni oxirigacha zavq bilan tomosha qilishdi. Va albatta sizga ham ushbu filmning, ya'ni labirintdan qochish filmini tomosha qilishni tavsiya etaman. Albatta bizning saytlarimizdan, ya'ni O'zbekistonda o'zbek tilidagi videoni tarjimasini topishingiz mumkin bo'ladi. Albatta agar men topolsam, opisanida ushbu film silkasini skachat qilishlaringiz uchun yozib qoldiraman va albatta bizning Telegram kanalimizga obuna bo'ling va u yerdan ushbu filmni topishingiz mumkin bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, do'stlarga ulashing.
va bizning yangi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sizlarga qanday videolar, qanday kinolar haqida ma'lumot kerak bo'lsa yoki qahramonlar haqida albatta kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Bizda barchasi kino haqida. Xayr, sog' salomat bo'ling.